Assalomu alaykum, hamma xayrli kun. Boshlangan kuningiz barokatli bo'lsin. Bugun Honda Kryder avtomobiliga apparatura yig'ish uchun olib qoldik. Mashinamizga protsessor, usilitel, 4 kolonka qo'yilyapti. Har bitta narsani bitta-bitta ko'rsatib chiqaman. Protsessorimizdan boshlaymiz. O'zini shtatning mikrofonlari, bilasizlar, monitorli bo'ladi, bo'ladi. Ovozi unchalik yaxshi bo'lmaydi. Shu ovozni sifatini yaxshilash uchun kolonkalarga dona-dona ovoz bo'lib berish uchun Nakamichi'ni protsessordan qo'yamiz. Protsessorimizni 4165 modeli 6 ta kanalli, 2 ta kirish, 6 ta chiqish tulpandan va sim orqali usilinni 4 ta kolonkaga 50 vatdan ham chiqadi. Orqasida parametrlari bor, 4 ga 60. Xullas, protsessorimizni qo'yamiz, protsessorimizni ketidan 4 ta kolonkamiz uchun usilitel qo'yamiz. Usilitelimiz SoundMagus brendidan. Bu usilitelimiz Helix analogi bo'ladi. Helix zavodida chiqadigan usilitellardan. Usilitelimizning nastroykalari mana imkoniyat katta qilingan. Bu yerda mana RSA kabellarimiz ulanadigan joylari ham juda ham sifatli ishlangan. Usilitelimizda D klassiga kirmaydi bu. Bu AB usilitel. O'shaning hisobiga razmeri sal kattaroq, lekin muzikani sifatini boshqa usilitellarga nisbatan yana ham tozaroq, chiroyliroq chiqarib beradi. Mana ulanadigan kolonkalarni ulaydigan taraflarimizda hammasi 6 kranlidi. Xudo xolasi buni ichiga tiqib chiroyli qilib qotiramiz, ish jarayonlarida ham ko'rsataman. Bu usilitelimizni o'sha 4 ta kolonkaga ulaymiz, 4 ta kanalli usilitel. 4 ta kolonkamiz Steak brendidan bo'libdi. Italiyanski brend Steak. Hop, oldiga qo'yib olgan kolonkamiz dux komponentli bo'libdi. Steakga Leo degan modeli kolonkamizni nominal mo'shnistlari bo'libdi. 60 Watt kolonkamizda 4 ohmli 88 dB'da o'ynaydigan shtampovanli korzina, ferrit magnetli kolonka, chetlarida guplar rezinadan ishlangan. Kolonkamizni xodi ham o'ziga yarasha zo'r, bassi chiroyli beradi. Twitterlari bu yoqda. Shovkuy Twitter. Mana o'zining ustida brendlari yopishtirilgan. Standart diametr razmerlari o'sha standartda o'rtacha razmerda qilingan. Orqaga qo'yilayotgan kolonkamiz Steak brendidan MS650 modeli bo'libdi. Bu modelimizni yaxshi tarafi Twitter shovkuy kichkina ixcham o'ziga joylashtirilgan. Juda ham bassi chiroyli beradi. Ovozi ham sochni o'ynaydigan kolonkalardan. Mana Twitterimizni joyida turadi. Buni ham xuddi katta. Chetlari rezinasi yumshoq rezinadan ishlangan. Ustidagi materiali sal boshqacharoq. U ham bu ham presionli karton. Orqasi shtampovanli korzina. Buni bizani magnit uje sal qattiqroq. 208 ohm 88 dB ishlaydigan 60 nominalli kolonka. Kolonkalarimizni 4 ta eshigiga qo'yamiz. O'zini shtatning kolonkasini ham yechib oldik. Bitta ko'rsatgim keldi. Mana o'zida turadigan zavodskoy kolonkalar orqasini solishtirishingiz mumkin. Mana shu orqaga qo'yadigan kolonkamiz. Mana farqi mana shunaqa bo'libdi. Kolonkalarimizni ancha kuchli zavodskoydan. Zavodskoyda juda ham slabiy kolonkalar turar ekan. Endi bularni shtatning joyiga chiroyli qo'yish uchun mana bunaqa podiumlardan foydalanamiz. Podiumlarimiz plastikvi, lekin og'irligi jo'stqichda juda ham zo'r. Plastik qo'yishimizga sabab yomg'irda yoki moykada baribir eshikning orasidan suv kirib kolonkalarga suv tushadi. O'shanda agar bu taxta yoki faner bo'ladigan bo'lsa, ishib ketib, bir necha vaqt o'tgandan keyin o'zining sifatini yo'qotadi. Shuning uchun mana shunaqa narsalar qo'yamiz. Mashinani ustanovkasini boshlaymiz. Ish jarayonlarini ko'rsatamiz. RSA kabellar hamma narsalarni eng sifatlilaridan ishlatib o'rnatamiz. Kuzatib turinglar, har bitta narsani alohida ko'rsatishga harakat qilamiz. Mashinamizni oldi eshigiga kolonkalarni o'rnatdik. Mana bunaqa podiumlarni qotirdik. Podiumimizni chetini germetichni qilib yopishtirib qotirganmiz. I kolonkani o'zini komplektidan chiqadigan gubkalar bor, ularni ham yoniga qo'yib plotni qilib qotiramiz. Simlarni paykka qilganmiz orqasiga. I mana bunaqa burchagiga Twitter qo'yishga mana bunaqa plastiklar bo'ladi. O'zini zavodskoy buni o'rniga egalari mana bunaqa plastik olgan ekanlar, JBL Twitterli tayyor chiqqan ekan shunaqa. Mana Twitterlari ham bor ekan. Endi biz buni Twitterni yechamiz, chunki bizani steykimizni o'zini pechalkalari bundan yaxshiroq, chiroyliroq chiqaradi. Mana orqasidan shunda bo'shatib, o'rniga steykimizni pechalkasini xuddi shu holatda qotirib qo'yamiz. Xudo xolisa usti mana chiroyli bo'lib turadigan bo'ldi. Agar bu bo'lmaganida prosta teshib, mana buni o'zini qo'yib qo'ysak ham bo'lardi, lekin mana buni ko'rinishi chiroyliroq turar ekan. Mana mashinga o'rnatadigan bo'ldik. Mashinamiz tayyor bo'ldi, kolonkalarni qotirdik. Oldiga mana podiumlar bilan qotirdik, chetiga materiallar yopishtirib qo'yildi. Yana ham akkuratni bo'lsin deb Twitterimiz ana o'sha JBLnikini olib tashab ichiga o'rnatdik mana o'zinikini. Juda ham sochni chiqaryapti. Crossoverlar mana mana bu yerda shtrapsni tortib qo'yganmiz.
usulichilimiz sizning antiga joylashdi. Usulichilar ulanishiga e'tibor berasizlar mana. Pitaniyalarni hammasini uskabelli yaxshi simlardan qilganmiz. Plus minuslarimiz esa juda ham chiroyli, akkuratni o'tdi. Akustitski o'sha kolonkani simlari ham mana bu yerda. Hammasi chiroyli qilib, bir-biriga zamika tiqib, minyon qilib, kuchli e'tibor bilan qilindi. Bu yerda ersa kabellarimizni ham sifatlisidan qo'yganmiz. Mana ko'rinib turibdi, simlarni ham ko'rishingiz mumkin. Hammasini chiroyli qilib tortib, o'z joy-joyiga ulandi. Mana endi buni bitta eshitib ko'ramiz. Mana orqa kolonkamizni ham akkuratni yo'qotgan. YouTube'ga menimcha mana shashula to'g'ri kelsa kerak, shohruq shashulasi. Protsessorimizni mikrofon orqasiga joylashdi. Etkosh eshitmadan chiqdi, orqasiga shundoq kirib ketdi. Afterskip pravasi to'g'ri kelmasa shashulani. Xo'p, mana mashina eshitib ko'rsa ham bo'ladi. 30 ga ko'targangacha toza chiqaradigan qilib qo'ydim nastroykadan, chunki u yoqdan mikrofondan baribir sifatsiz ovoz chiqishi mumkin. Lekin mana gromkisi maksimallikni shunga to'g'riladi. Eshiklarda ozgina zirillash bor, chunki bo'lmaganini hisobiga. Muhabbat bormaganidan davo bir arzona bir xato. Agarda qilsa mubtalo holati aniq ustuba g'aribi gado. Na bir ixlos qoldi, na bir narsini hojatiga ahamiyat. Hamma narsa bitti bo'ldi ado. Yuragimda makoni xonadon qilib oldi men dardi balo. Xona vayronman ko'rindi asli yuzida natijalar. Derazam ortidan u darbadar demagon yig'laydi bulutlar. So'ndi orzular to'xtatildi maralarga intilish kabi harakatlar. Uyg'unlaring bilan bog'langan sifatli jamiy misolilayli bilan ko'mildi xayollar. Mashhurni qays bo'ldim mast misoli karbalon. Ufuqdagi yomg'irlarga borib qo'shildim go'yoki safo. Mana majnunman qayerdadir layli. Bu mashinamiz ham tayyor. Xudo xolasi egalariga topshiramiz endi. Dizaynerni qo'yib yuborsak, abshukalarni yig'ib yuborsak bo'ldi. Muzikamizda bez sabufer bo'ldi. Keyinchalik bitta kichkina bufer qo'yib, agar eshiklarni ham shu muddatda tiqib yuborsalar, yana ham zo'r bo'ladi chiqarishi. Xudo xolasi mashinam polni shunga ham qilib beramiz hali. Kuzatishda davom etinglar. Xizmatda bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Sizlarga ham chiroyli qilib, qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar. O'zingizlarni byudjetingizga o'zingizlarni fikusingizga to'g'ri keladigan qilib qilib beramiz. Kuzatishda davom etinglar. Qiziqarli ishlardan bo'lishib turamiz.